Isaac Asimov'ning Koinot oqimlari asarini nega o'qish tavsiya etiladi? Ushbu savolga javob berishdan oldin, keling, asar muallifi haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Isaac Asimov, amerikalik fantast yozuvchi va olim, asosiy mutaxassisligi biokimyo, fan doktori unvoniga ega bo'lgan. Biroq o'zining fantastika va ilmiy fantastika janrida yozilgan kitoblari bilan dunyoga mashhur bo'lgan amerikalik yozuvchi Rossiyada tug'ilganligi haqida bilasizmi? U 1920-yilning 2-yanvar kunida Smolenskda dunyoga kelgan. Uning tug'ilganida Isaac Yudovich Asimov ismi berilgan. 1923-yil Isaac Asimovning oilasi Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib o'tadi. 1928-yilda esa Isaac Amerika fuqarosiga aylanadi. Yozuvchi maktabga 5 yoshida chiqadi. U hammani o'zining qobiliyatlari va aqli bilan lol qoldirib, sinfdan sinfga sakraydi va shunday qilib maktabni 15 yoshida bitiradi. So'ng Brooklynda joylashgan kollejga kiradi. Biroq 1 yildan keyin kollej yopilishi sababli Nyu-Yorkdagi Columbia universitetining kimyo fakulteti talabasiga aylanadi. 1939-yil Isaac Asimov bakalavr diplomiga ega bo'ladi. Magistraturani esa 1941-yil tamomlaydi. 1948-yil aspiranturani bitiradi va fan doktori unvoniga ega bo'ladi. Bularning barchasi keyinchalik uning yozuvchi sifatida dunyoga mashhur bo'lishida katta o'rin tutadi. Isaac Asimovning asarlari bugungi kunda ko'plab tillarga tarjima qilingan, xususan uning mashhur asarlaridan biri bo'lgan Koinot oqimlari kitobi kitob.uz elektron kutubxona orqali o'zbek tilida mutlaqo bepul o'qishingiz mumkin. G'arb fantastikasida ikki xil yo'nalish mavjud. Biri fantasy deb atalsa, ikkinchisi science fiction deb nom olgan. Bizda bu oqimlar fantastika va ilmiy fantastika deb tarjima qilingan. Butun dunyo fantastik adabiyot tadqiqotchilarining e'tirofi bo'yicha ilmiylikda Isaac Asimov oldiga tushadigan hech kim yo'q. Ayniqsa, uning Mangulikning tugalishi romani keng dovruq taratgan. Boshqa yirik asarlari ham kitobxonlar e'tiborini qozongan. Isaac Asimovning kitoblari butun dunyoda o'qilib kelinmoqda. Ijodkor 72 yillik hayoti davomida 467 kitob yozgan. Bunday sermahsullik esa har bir yozuvchining qo'lidan kelavermaydi. Isaac Asimov har bitta asarga jiddiylik bilan yondashgan. Asarlarning sifatiga yozuvchining sermahsulligi aslo ta'sir etmagan. Uning har bitta asari kitobxonlar tomonidan, ayniqsa ilmiy fantastika janrini yoqtiruvchi kitobxonlar tomonidan sevib o'qiladi. Chunki yozuvchining kitoblari shunday qiziqarli va mahorat bilan yozilganki, ularni o'qigan odam asar ichidagi voqealarga sho'ng'ib ketadi. O'zbekiston xalq yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyev shunday degan: Isaac Asimovning hech bir asarda xoh hikoya, xoh roman, xoh ilmiy ommabop risola bo'lsin, ulardagi g'ayrioddiy mavzu fizika, astronomiya, biologiya, biokimyo qonunlari buzilmagan holda talqin qilinadi. Asimovning fantastik asarini o'qir ekansiz, bayon etilayotgan hodisalarni xuddi real voqeadek qabul qilasiz. Adibning tanlagan mavzulari koinot, uzoq galaktikalar bilan bog'liq bo'lsa-da, zaminimizdagi muammolarni ko'z oldingizga keltirasiz. Asar o'z sayyoramizning kelajak davriga yoki vaqt bo'yiga ko'chishlarga, robot va inson munosabatlariga bag'ishlangan bo'lsa ham, yozuvchi zamonaviy hayot muammolaridan uzoqqa ketmaydi. Aksincha, ushbu masalalarga kutilmagan nuqtai nazardan qaraydiki, beixtiyor uning mahoratiga tan berasiz. Isaac Asimovning dunyoga mashhur qilgan yana bir romani Men Robotdir. Bu asarga qadar turli fantast yozuvchilar robotlar haqida har xil uydirmalarni bitishadi. Robotlarning xatti-harakatiga chegara yo'q edi. Yozuvchi bundan sal ilgariroq e'lon qilgan Yolg'onchi hikoyasida kiritilgan va ushbu romanida rivojlantirgan g'oyalar asosida jahon tillarida robototexnika iborasi paydo bo'ldi hamda robototexnikaning 3 qonuni keng tarqaldi. Ularga asosan robotlar insonga ziyon yetkazmasliklari kerak va ziyon yetayotgan bo'lsa, uni himoya qilishlari shart. Robotlar insonning birinchi qonuniga xilof bo'lmagan barcha topshiriqlarni bajarishlari lozim. Robotlar birinchi va ikkinchi qonunga bo'ysungan holda o'zlarini asrashlari darkor. Shundan so'ng barcha fantast yozuvchilar robotlarga bag'ishlangan ijodlarda ushbu qonunga rioya etib boshlashdi. Ijodkorning o'zi biokimyo fani bo'yicha doktorlik darajasiga erishgan va keng bilimli bo'lgani uchun ilmiy ommabop asarlarni ham xo'p va ko'p bitgan. Ular ham jahon kitoblari orasida hurmatga sazovor bo'lgan va sevilib o'qilgan, o'rganilgan.
Koinot oqimlari asarida faqat Florina sayyorasidagina o'sadigan paxtaning oliy navi kirk tufayli uning juda qimmatbaho butun galaktikada katta talabga ega ekanligi uchun kuchli harbiy qudratga ega Sark planetasi ushbu olamni bosib oladi va Florina aholisini yoppasiga faqat paxta plantatsiyalarida fidokorona mehnat qilayotgan azamat kirtkorlarga aylantiradi. Ana shunday sharoitda koinot kezib yuruvchi tadqiqotchilarning biri bu sayyoraning halokatga mahkum ekanligini aniqlaydi. Bu fojia yaqin bir necha yil ichida ro'y berishi mumkin degan xulosaga keladi. Hattoki Florinaning tez orada halokatga mahkum ekanligi ham azamat kirtkorlarni halokatdan qutqarish ishlariga undamaydi. Ularga nima bo'lsa ham faqat oliy navli paxta kirt kerak. Kirt ular uchun non va yog. Isaac Asimov Koinot oqimlari romani orqali o'z vaqtida juda dolzarb mavzuni ko'targan, real hayotdagi muammolarni aks ettirgan. Siz qo'lingizdagi kitobni mutolaa qilish orqali jahon fantastik adabiyotining eng yaxshi namunalarining biri bilan tanishasiz. Shu bilan birga astronomik bilim olasiz.